Assalomu alaykum. Yana bir obyektimiz. Bog'ot Go'dakko'pirda bu joyimiz. Oq qora mramor qilib berildi. Sokulning ustidan 3 qator, naves ustidan 3 qator qora bosilgan. Yine chiroyli, akkuratniy bo'lib turibdi. 3-4 oy bo'ldi bu joyimizni bitirib berganimizga. Taki garaj yog'i Somon turadi, bu yog'i chagalayda edi. Üstünden bir qator rondmon, bir qator kafelniklar urib yopishtirildi. Sokol kafel, pol burchakka. Объем общий 150 kvadrat. Shunday chiroyli, akkuratniy bo'lib turibdi. Mart oyidan zakazlar olib boshlaymiz. Bemalol zakazlar bo'lsa beraverasizlar. Mart oyidan xudo xolasa. Material moющий, 10 yil garantiyasi bor. Bemalol yuvib olsa bo'ladi. Yuviladigan moющий gipki kamin. 4 yildan beri ishlab chiqaramiz. Xudoga shukr, biror olib etgani yo'q. Har xil rangda, har xil ko'rinishda ishlab chiqarib beriladi. Zakazga qarab ishlab chiqarib beramiz. Shuni zakaz etdilar, aytgandek etib ishlab berildi. Ustalarimiz ham bor, buni montaj qiladigan. Shu yoq taraflari bilan bosilgan. Kim yopishtiradi, nechik bo'ladi usta deb yurmaysizlar. Usta haqqi отдельный, ustalar bilan kelishib uzattiraverasizlar, xudo xolasa. Har xil ko'rinishda, har xil stilda bo'lib turibdi. Mana shopi yopilmagan, vodamissonli kraska. Shopini beklab bersak 65 ming so'mdan bo'ladi kvadrat metri. Devor 100% yopilgan bo'ladi. Bunda endi ochiq qolgan. 65 ming so'm emas, 60 ming so'mlik arzonroq varianti. Shopini ochiq qolgan hisobina. Lekin bunga ham 10 yil garantiya beramiz. Shopi yopilgandan 10 yil garantiya beriladi kamida. Like bosib, podpiska bo'lib qo'yasizlar. Aynan tevaraklarni plastmassa ularib qo'yilgan. Bitib turgan obyektlarimiz ko'p, xudo xolasa hammasini ko'rsatib boramiz. Telefon nomerlarimiz 94 460 0022, Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.